Qahramon hoji, jigar, testosteroningiz tushib ketdi deyaptimi doktorlar? Mana shu bananni yengisini, SLS 450 ni bosib yuboring, hammasi joyiga tushib ketadi. Bu haqiqiy mers, haqiqiy bananni yengi avlodi. Bosib yuborasizmi? Bitta layk bosingda, jigar. Обязательно hamma yaqinlaringizga hozir tarqatib qo'ying. Qayerdan topaman shunaqa mashinalarni? O'zim ham hayron qolaman. Sababchi bo'lyapman-da shunaqa mashinalarni shikalar narxga olishingizga. Aynan shu mashinani hozir yangisini olaman desangiz, 123 000, 125 000 atrofida tushadi sizga. Bu ham yengidek, 3600 yurgan atigi пробег. Bitta layk bosib qo'ying. Buni ko'rib borib, salonida o'tirib odam hayajonlanib, terlab ketadi-da. Eco Drive. Oxirgi marta aytyapman, Qahramon aka, jigar, aptekalarda sotadi, mana shundan ishlating, yozlarda terlatmaydi, xullas, maza qilib yurasiz. Kechqurun cho'milgandan keyin bitta pis pis qilib olasiz, tamom. 3600 пробег i, Burmester akustika sistemasini aytaymi, taqalgani срочный ga 94 000ga bosib yuborsangiz bo'ladi. Yengizdan 30 000 arzonga, atigi 3600 yurgani. Bundan ortiq variant sizga topib bera olmadim, Qahramon boy, jigari, o'zingiz bosib yuboring. Lekin inshaalloh niyat qildim sizga da, sizga yaqin kunlarda shunaqa mashinalarni olib haydang. Bitta layk bosib qo'ying siz ham niyat qilgan bo'lsangiz. 23-yil tug'ilgan, 2024-yil роддом dan chiqqan.